Hududida xo'sh beradi, qo'y talaqma. Mana avorga ko'rinyapti, o'rtoqlar, hammaga ko'rinib turibdi. Qaysi ustomkaniki xolos. Ana. Hali ko'ramiz, qani, panaga ketma, ko'radi. Oho, ko'rolmay qolgan. Dahshat o'yna. Dahshat ketdi. Hali uzoq ketdi edim. Hech kim ko'rolmay qoldi. O'sha tomoni odamlar ko'rmagan bo'lsa, biz ko'rolmadik. Kim uzardini? Nasir aka uzar. O't oldinga yeganda. Bitta burasa uzar. Buraldi. Hech kim qani bormasa. Bu ham yaxshi ildirib. Hikoyam mahkamlashib ketdi-da. Ha, olib ketdi. Olib ketdi. Sariq o'sib ketdi. Halol. Mana ko'rdik hammamiz qo'sh taqim bo'lib shu tomonga qarab ketdi. Sari Osiyodan Imom Chovg'on o'g'li Abdulla Chovg'on. Ot kimdan dedi? Imom akani rafi. Imom akani gahi bilan havola olyapti. Raf, 800 ming so'm pul, qo'shsa nabor, bir adyol, bir yoqali to'nni. Sari Osiyodan Abdulla Chovg'on, Imom akani Raf. bir o'g'li bilan havola.